Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, yurtdoshlar. Men sizlarga oldin aytgan bo'lishim kerak. Pul yig'ish grafiki mana shunday korobkachaga qarayin, korobkachani falshivi ochilib ketyapti. Anaqangi pullar nimalarni yopishtirganman? Yevro 500 kupira dollar yevrolarda yopishtirib qo'yganman. Bu o'sha kosmetikani korobkachasi edi. Tashlab olmagan ekanman. Qarang, bu yerda 10 rubldan 1000 rublgacha, 10 rubldan 1000 rublgacha yozilgan. 10, 20, 30, 40, 50, 60 o'sha maydalar o'rtaga yozilmagan, ya'ni 111, 121 qilibmas. 10, 10 oshig'i bilan yozilgan. O'shani hisoblaganda, mana shu hammasini o'chirib kelganimizda pul kelib chiqadi, rus pulida, buru men Rossiyada yashayman, rus pulida 50500 so'm pul yig'ilish kerak hammasi. To'lganda. Har bittasini tashaganimda o'chirganman. Mana hammasi o'chirilgan. O'chirilgan. Bu endi yirtib olish kerak maslik uchun bu korobka o'shani ochiladi. Mana maqasi tashlaydigan joyi, ingichka emas, katta emas. Mana shuni bugun oxiriga pulni tashadim. Mana shuni hozir sizlar bilan ochib, o'sha pullarni sanaymiz. Rostdan ham mana shu ichiga 50500 so'm pul yig'ildimi? Hammasi o'chirildi va hisoblangan 50500 so'm rus puliga kelish kerak. Chiqish kerak. Bu meni o'sha yiqqan har kuni pul tashaganman ko'p. Meni o'sha bir kunda bitta pul tashaganim yo'q. 1000 so'm 1000 rublni tashayman. O'sha o'chiraman 1000 rublga loyiqligini. Qanday men hisoblayman, 1000 rubl o'chiraman. Yana hisoblayman, 2000 rubl o'chiraman, 5000 rubl o'chiraman. Ana shunday qildim, yig'dim men buni. Endi siz o'sha 10 rubl, 21 rubl qachonki pulingiz o'sha oshcha pulingiz bo'lsa, o'shani tashab qutishib qo'yishingiz mumkin. Mana ichidagi pullar. Osanimiz tushib ketdi. Shuncha pullar. Endi sanaymiz. 5000 so'mlikdan 3ta. 1000 so'mlikdan sanaymiz, yig'amiz. Pullarni albatta 100-yuziga, qanot-qanotiga qo'yilish kerak. Masalan, to'g'ri tushib, pul akkuratni mana tartibda sevadi. Pala-partish qo'yib tashlamang. 3 4 1000 so'mlik. 500 so'mliklarni yig'amiz. 2ta, 3ta. 4ta, 5ta. 6ta, 7ta.
10 bitta. Siz o'sha men qilganday qilishing shart emas. 5000 talik yo 1000 talik yo 500 talik solishing shart emas. Mielichi 100 so'mlik, 200 so'mlik tashlasangiz bo'ladi. Albatta, xuddi men qilganday qilishing shart emas. Chunki men mayda pullarni magazinlarga bu narsaga ishlatishdi. Eman qaropkaga 50 ming agar mayda pulda sig'sa bunga sig'ilmaydi. O'zi zo'rg'a tarang bo'lib ko'tarilib turibdi. Mana shu pulga yadashib ketdim. Xullas, yig'ib olaylik, keyin sanaymiz. Xuddi osmondan tushgandek bo'ladi. Oshcha pulingizni tashab-tashab qo'ying, keyin qiziq bo'ladi sizga. O'sha qaropkani to'ldirish, ya'ni har safar o'chirib-o'chirib nima qilasiz? Tashaganingizda o'chirib qo'yasiz, o'sha pulni, raqamni, summani yopishtirilgan qaropkaga yopishtirilgan. Mana. Stolga sumayim ketdi. To'g'risi, adashib ketdim boshqatdan. Sanaymiz. Hozir hammasini sanab keyin o'sha rostdan ham o'sha assalomu alaykum qaropkamni ochdim. Pul yig'adigan qaropkamdi. Mana hozir o'sha pullarimni sanayman. O'sha pullarni men 50 500 so'm Rossiya pulida bo'lishi kerak. Oldin ham aytdim, men 5 nima qilaman? Bu esimdan chiqib ketdi, adashdim. 5000 talik 3 ta, 1000 talik 16 ta. Hozir hammasini bir esimdan chiqdi, o'shaning uchun hozir boshqatdan hammasini sanaymiz. Bu yerda pul bo'lishi kerak, Rossiya pullari 50 ming. Mana shuni hammasini o'chirganda, korobkadagi o'sha 10 rubldan 1000 rublgacha yozilgan pullarni tashab borganda, men endi mayda pullar tashamaganman, hozir ham aytdim. Faqat katta pullarni, o'sha pullarni hisobladim, o'chirdim, tashadim. Hozir sanaymiz. 50500 so'm pul bo'lishi kerak. Uchtasi nima bo'ladi? 15 ming bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. 18 ta ekan bu. Adashibman, 18 ta. 15 ga 18 23 bo'ladimi? Da? Besh yuz so'mliklar. Bitta, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10000, 11000, 12000, 13000, 14000, 15000, 16000, 17000, 17500. 50500 so'm. 50500 so'm. Buni mana shu siz tashlashingiz mumkin. Korobka O'zbekistonda bo'lsangiz, o'zbek любой korobkani chiroyli qilib bezab, любой narsani. Endi menga o'xshab nima qilish kerak emas. Korobkachani chiroyli qilib rasmlarga o'zingiz nima qilmoqchi, telefonlarga olmoqchimisiz, telefonlarga qanaqadir gullar, chiroyli narsalarni yopishtirib qo'yingda. Endi mana shunaqa grafik chizing. Qarang, grafik. Na o'zbek puliga qanchadan bo'lishi mumkin? 1000 so'm. 1100 so'm. O'sha naqad olib-olib yozingda 1000 so'mdan 10000 so'mgacha. Qilsangiz bo'ladi. 10000 so'mgacha, 1000 so'mdan 10000 so'm. Ana shuni qarang. Yig'olasiz o'sha narsani. 1000 so'mdan tasholmaysizmi? Har kun tashlamasangiz ham o'sha bozordan chiqib kelganingizda ortib qolgan nimalarni yig'ib-yig'ib kerak uni oshiqchami? Tashab qo'yasiz. Oshiqchami? Tashab qo'yasiz. Endi siz agar mayda pullar yig'ib maqsangiz endi sal kattaroq qaropka bo'lishi kerak. Men kattaroq qaropka topolmaganim uchun o'shaning uchun men katta faqat pullar tashadim. O'shaning uchun siz o'shani 1000 so'm tashadingizmi, 1100 so'm, 1200 so'm shunaqa tashab boraverasiz. O'chirib har tashaganingizda o'chirasiz. O'chirdingizmi? Tugaydi oxirgisi 1000 so'm. Mana sizniki o'sha 10000 so'm bo'lsin. Keyin hammasini hisoblaysiz. Hisoblaganingizda qancha pul bo'lishi kerak ana shu qaropkada? Ana shu qaropkaga Salom Nozimaxon, men ammamni ochdim, men o'sha ko'rsatgan qaropkam esingizda bo'lsa.
kichkina azmi kattasi hali tug'ilgani yo'q, kattasi katta, men O'zbekistondan kelgandan keyin to'sak to'ldiraman. O'shani oxirgisi pulni men bugun tashadim va mana hozir ochdim. 50500 so'm. 50500 so'mi qancha bo'ladi? Dollarga, endi O'zbekistonni bilmayman-ku, dollar hozir 74. 74 ming bo'lganda, mana 74 ming pul bo'lganda 1000 dollar bo'ladi. Bu 74 ming emas. Bu yerda 50500 so'm. Endi hisoblaganingizda o'sha 50 60 75 25 anaqa bo'lyapti. 25 bo'lsa shu 600 dollarmi, 700 dollarmi shuna endi hozir qalamga keng yo'q. Ana shuncha bo'lyapti, ya'ni xuddi bu xullasi bu 500 dollardan oshiq, 600 650 dollar. Mana shu sizga ham taklif qilaman, qiziq bolalaringizga o'rgating mana shunaqa narsani. Hozir Rossiyada mana shunaqa korpochalar qilib, bolalar dadasi, buvisi, onasi bergan pullarni yig'ib, tashab mataqanga qilib video chiqaryapti ular. Yig'ib mana pulim deb bank olmaqang, qarshi korpochalarda chiroyli qilib bezab, mana shunaqa roliklar chiqaryapti. O'shalardan ko'rib men mana shunaqani qildim, qiziqdim. Shuning uchun ancha yosh bolalar yig'yapti. Lekin katta pul yig'agan yo'q, lekin nega o'sha ular aytgan o'sha yerdagi xohlagan raqami, xohlagan summangizni yozing deyapti. Ular endi katta pul yozgan yo'q. 1 so'mdan, Rossiyani 1 so'm pulidan, 2 so'm pulidan, 3 so'm pulidan o'sha 100 so'm pulgacha yozgan. 100 so'm pulgacha bilasizmi? 1 so'm, 2 so'm, 3 so'm, 4, 10 so'm, 11 so'm, 12 so'm, 13, 20 so'm, 21 so'm, 22 so'm qilib yozib boryapti. Har bitta qilib. 100 so'mgacha ancha pul bo'ladi. O'shanda 1 so'mdan menim hisoblaganimda qancha pul bo'lgan? 7000 qancha ham pul bo'lgan? O'sha 100 dollar bo'lyapti, bilasizmi? 100 dollar pul bo'lyapti. Ana shu mayda pullardan yig'ilib qoladi. O'rgating, ana shu bekorga qadagi keraksiz narsalar, chipa-chipslarga, ana keraksiz zivachkalar, marojonlarga sarflamasin, qiziqadi mana shunaqangi. Har bittasini, har tashagan pullarini o'chirib-o'chirib qo'ysin, o'chirib-o'chirib qo'ysin. Bir kun pul tashadimi? Har kun tashash shart emas. Bir kun tashadimi? O'sha bir kun pulini tashab o'chirib qo'ying. Ana shuni sizlar bilan bo'lishmoqchi edim. Sog' bo'ling, omon bo'ling.